Assalomu alaykum, muhtaram she'riyat shaydolari. Kamina Nurmat Imomov yana sizlar bilan. Barcha yurtdoshlarimizni muslimalarni muborak Qurbon hayiti bilan samimiy muborakbod etgan holda ushbu she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Hamma shirinliklardan shirindir u bilingiz, inom etsangiz magar yorishadi dilingiz. Bo'lmang kibr havola, fe'lingiz keng qilingiz. Hayitda har mo'minga mehr ulashing do'stim. Eng oliy sovg'a erur bir og'iz shirin kalom, yuzida o'ynar xanda, nurafshon bo'lar olam. Yomondir mehrsizlik, og'rir dil qilar alam. Hayitda har mo'minga mehr ulashing do'stim. Sigri bo'lakcha uni yuvadi ko'ngil gardan, malhami shifo bo'lar, davolaydi dil dardim. His etar baxtli o'zin, unutar hayot zarbin. Hayitda har mo'minga mehr ulashing do'stim. Davlatingiz oshsa oshar, qolmagaydir kam bo'lib, taskin topadi ko'ngil, egilmas bosh ham bo'lib. Kamol topaverasiz, o'sasiz ko'rkam bo'lib. Hayitda har mo'minga mehr ulashing do'stim. Eng oliy sovg'a erur bir og'iz shirin kalom, yuzida o'ynar xanda, nurafshon bo'lar olam. Yomondir mehrsizlik, og'rir dil qilar alam. Hayitda har mo'minga mehr ulashing do'stim. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani. Omon bo'ling, qadrli muxlis.